Bugün birinci live videomuzu hem boşa aldık. Kimde kanka savollar bulsa benim ola müracaat kılıçıyla kirli görçü çıktı mı? Hani acaba var mı? Ağız yaxşı mı? Ağız yaxşı mı? Ben de etsem ki. Şuna durmayalım işte. Sonra işte üçte. Aha, bugün birinci live'ımız eken. Kanaka savol ile bulsa, kanaka mazulası ile kızıktırsa. Benim alol. Müracaat kılışıyla mümkün. Assalamu alaikum. Şuhrat Suyarov. Ozeyan birinci madde live, acayip bulur ki YouTube'da birincisi. Assalamu alaikum, Şahbaz Mirzoyev. Aziz Karatayev, assalamu alaikum. Kimge adamın ismini doğru soğuk almadım, assalamu alaikum. Kim bu sizden, salam bu yazısız. Kimde kanaka savollar bulsa, benim Allah'ım müracaat kılıyorum bugün. Assalamu alaikum, Aziz Karatayev, Kırgızistan'dan. Tanışkendine kursanla. Viza tezroq olish uchun agar student talaba bo'lish uchun bo'layotgan bo'lsa, til sertifikati kerakadi birinchi o'rinda. Assalomu alaykum. Shodiyor Qambarov, assalomu alaykum. Rahmat, darim zo'r, xudoga shukr. Assalomu alaykum, Shahboz Mirzoyev, Samarqanddan. Azimjon Turg'unov, assalomu alaykum, Turkiyadan. Ishlashga borish uchun jeton yutish kerak menimcha, eng yaxshi yo'li shu. Jeton yutilsa, shartnoma bilan bir yo'l tayyor ishga kelinadi. Ha, o'sha bitta sezon o'qiganingizdan keyin Shodiyor Qambarov til kursini o'zgartirsangiz bo'ladi. Men ham shunaqa surishtirganman, o'zimni tanishlarim uchun. Shunaqa deyishgan universitetimdan. Faqat kerakli darajada bilimga ega bo'lishingiz kerak. Shunchaki agar siz yaxshi o'qimasangiz ham boshqa universitetga o'tkaza olmaysiz. Turist yo'li Ski viza olib kelib, keyin o'zgartirish kerak ham bor, lekin to'g'risi yaxshi tushunmayman bu narsani, bizcha murakkabroq. Sherbek, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Qanaqa mavzuda vloglar ko'proq chiqaring? Koreyada sizlarga nima qiziq? Koreyada bo'lgan fuqarolar, masalan, oila a'zolariga qanaqa hayotni ko'rsatkinglar keladi. Talabalik vizasi hech qanaqa pul turmaydi, u sertifikat olsangiz agar o'sha sertifikatingiz bo'lsa, IELTS yoki TOEIC sertifikatingiz bo'lsa, bemalol bepulga viza olishingiz mumkin. O'sha kontraktni to'laysiz, 5000 dollar u til kursiniki bo'ladi, kontraktni aytishayotgan bo'ladi. 5000 dollar kontraktni to'lab, bir talabalik vizasi ko'pchilik 5000 dollar deb tushunmagan, lekin u talabalik vizasi emas, til kursi xuddi repetitor sifatida bor O'zbekistonda ham. Xuddi shunga o'xshagan narsa, faqat universitet tarkibida bo'ladi. Sherbek aka, hamdan xursandman. Sizga ham salom. Guanjudan, Guanju. Abbos Qodirov, Qatardan salom. Assalomu alaykum, Koreyadan sizga ham. Tohirjon Ergashev. Aka, men asosan to'g'risi va o'zim bilgan narsa, o'quvchilarga, ya'ni studentlarga yordam berishim mumkin. Shu talabalik vizasi bilan kelishlari mumkin. Uning uchun IELTS yoki koreys tilidan TOEIC sertifikatini olishlari kerak. RRF. Siz
Azimjon Turg'unov. Polshada to'g'risiman, to'g'risi Polshani yaxshi bilmayman. O'rtoqlarim bor, lekin bu yerda ishlab o'qishadi. Koreya haqida ma'lumot berishim mumkin bo'lsa bilgan joyim haqida. Qirg'izistondan ham kelib shu yerda talabalar bor. Qirg'izistondan o'rtoqlarim ham bor, shu yerda o'qishadi. IELTS sertifikatini olib kelishgan. Abdulla Mavajonov, bitiyorlar, nima qilyapsiz? Бесплатный джим. Sertifikati ingliz tili yoki koreys tilidan grammatika boshida o'qiysiz, keyin o'zini kitoblari bor, kerakli. Xohlasangiz ingliz tilidan, xohlasangiz koreys tilidan bittasidan o'qib kelsangiz bo'ladi. Topik koreyski sertifikat bor. Topikdan kamida 3 ball olsangiz Koreyada xohlagan universitetingizga kelsangiz bo'ladi. Keyin ingliz tili kamida IELTS'dan 5,5 ball olsangiz xohlagan universitetga kelsangiz bo'ladi. O'zbekistonda hozir xohlagan repetitorga borib shu IELTS yoki TOEIC desangiz tushunadi nimaligini, sizga yo'nalish berishadi. Agar to'g'risi nomerimni bermayman, lekin Telegramimni qoldirishim mumkin. Shu live'dan keyin pastiga qoldirib qo'yaman, Telegramimni linkini qoldiraman. Sababi nomerda o'zgartirish muammo, lekin linkda agar kimdir bezovta qilsa yoki so'kinib ko'p haqorat qiladigan bo'lsa bemalol shaxsiy xavfsizlik yuzasidan bera olmayman. Koreys tilini eng oson o'rganishi birinchi yozuvni o'rganib olasiz, keyin sekin sekin grammatika, keyin ko'proq gaplashsangiz yaxshiroq. To'g'risi man o'zim o'tirib kitob ochib yaxshilab o'qib o'rganmaganman, asosan shu yerda tajribada o'rganib ketganman, ko'chadagi odamlar bilan gaplashib praktikada chiqib ketgan. Instagramim bor, Mr. O'rinboyev TV, Mr. O'rinboyev turib chiziqcha, pastki chiziqcha, keyin TV deb yozsangiz Instagramda chiqadi, bemalol direktdan yozishinglar mumkin. Jon, assalomu alaykum. Muhammedov, arzimaydi, qo'lidan kelgancha yordam bera olsam xursandman. To'g'risi oranglarda kimdir masalan YouTube'da pul qilyapti yoki boshqa narsalarda yozishi mumkin. To'g'risi bu shaxsiy qiziqish bo'lib ochilgan, lekin podpisilar obunachilarim ko'paygandan keyin yashirmayman, hammalarga aytishim mumkin. Shu monetizatsiyani ham yoqaman, xudo xohlasa balki bu ham bitta foydali narsa. Koreyaga talaba bo'lib kelgandan keyin to'g'risini aytaman man sizlarga, noqonuniy bo'ladi ko'p ishlar, asosan nima deydi, qonun doirasida ishlayman desangiz juda ham soati cheklangan bo'ladi. Endi kimga qanaqa, hamma o'zi vaziyatga qarab ish tutaveradi. Boburjon Ne'matov, sorry for the delay, get some issues. Kechirasiz, nima demoqchiligingizni tushunmadim. Savollarga javob berasizmi yo'qmi? Qaysi savolingizga javob bermadim, uzr. Qo'ldan kelgancha o'qiyapman SMS'larni. Ilyorbek Xolmuhammedov, rahmat aka, siz ham sog' bo'ling. Telegramdan shundan keyin albatta yozib qoldiraman. Ingliz tilini o'rganish keyin sertifikat olish kerakmi? Shu Qirg'izistonda ham manimcha IELTS'ni hamma o'qituvchilar bilsa kerak. Bir surishtirib ko'ring, o'qituvchilardan masalan ingliz tilida dars beradigan joylar bo'ladi, o'quv markazlarmi? Kirib bir og'zim so'rasangiz, ular sizga yo'nalish berishadi. Yoki koreys tilida dars beradigan o'qituvchilardan savol so'rasangiz, ular juda ham yaxshi bilishadi. Chunki Qirg'izistondan ham juda ko'p talabalar kelishyapti Koreyaga. Hector Roma, rahmat kattakon aka sizga. Koreyada SS yozdilar. 2 yil bo'ldi Koreyaga kelganimga. 2 yildan o'tdi, xudo xohlasa. Elyorbek, Farg'onadanman. Farg'ona viloyati Quva tumanidan. Jackbox, rahmat, siz ham sog' bo'ling. Ishlarga omad.
birinchi layfim bo'lgan shu qo'ldan kelgan xuddi instagramda layf qilganday bemalol nima deydi adabiy me'yorlarga rioya qilmasdan qo'ldan kelgancha gapiryapman. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Azimjon Turg'unov, rahmat aka, sog' bo'ling. Elyorbek Xolmuhammedov, sizam qodamiz. Qani qayerdansiz yoki Farg'ona viloyatidamiz? Juda ham xursandman. Ijara haqi shaharlarga qarab har xil. Men yashayotgan joyda 150 dollardan 200 dollargacha dollarga mo'ljallab aytaman. Vonda mashu 150 dollar degani pasti 150 ming vonga to'g'ri keladi. Ozgina farq qiladi. Deyarli koreys puli bilan dollarda qiymati bir xil. Ozgina dollar qimmatroq, lekin baribir deyarli bir xil. Azimjon Turg'unov, rahmat katta-katta kesgan. Ishlaringizga omad, sog' bo'ling doim. Cheklogs, rahmat kattakon. To'g'risi mana shu onlaynligimda aytib o'tdi, juda ko'p odamlar masalan, har xil men o'zimni hayotimda ishlardi, kundalik hayotimni ko'rsatishga harakat qilaman. Ba'zi odamlar juda ham qiyin ish deydi, ba'zilar bu ish menga cho'rt emas, juda ham oson ish deydi. Ba'zilar bizga nima bu narsalar bor deydi. Shunaqa insonlar uchun shu qiziqishi bo'lmasa, iltimos qilardim, shunchaki chiqib ketishdi o'zi yetarli. Qanaqa tarbiya ko'rganligini ko'rsatib, ota-onasidan kelib, har xil gaplar bilan, bo'xton gaplar yoki so'kini shunga o'xshagan narsalarni qoldirish shart emas. Iloj boricha samimiy bo'lishga harakat qilaman hamma bilan, qo'limdan kelgancha. Har bitta insonning o'zining shaxsiyati bo'ladi. Shuning uchun sizlardan so'rab qolardim, shaxsiyatga tegadigan gaplarni aytmaslikka harakat qilinglar. Assalomu alaykum. Azamat 10 profilidan jo'natishibdi. Zo'r rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? To'g'risi til bilmasa ham ishlasa bo'ladi, lekin bu ishlar asosan noqonuniy ishlar bo'ladi. Iloj boricha chet davlatda, umuman O'zbekistonda ham hamma yoqda qonun doirasida qilinadi. To'g'risi o'zim ham har doim ham qonun doirasida qilmayman, vijdon bilan ish tutaman. Hamisha bar qonunni hurmat qilish kerak, lekin ba'zi hollar borki, hayotingizga umuman to'g'ri kelmaydigan vaziyatlar ham bo'ladi. Shuni vaziyat tutiladi. Sizga ham rahmat, e'tibor berib, bunchalik qiziqib kanalimga savol berganingiz uchun rahmat kattakon. Usmonjon Muxtorov, assalomu alaykum sizga ham. Hozir 13 daqiqa, 15 daqiqa. Narqamda qoldi shu. 14 daqiqa bo'libdi. Karimjon Qodirov, assalomu alaykum aka. Sizga ham assalomu alaykum. Ming bor uzr, internet uzilib qoldi hozir. Qay. Qay. Koreyaga shu o'qish orqali kelsiz bo'ladi. Endi ish ish sohasini yaxshi bilmayman, to'g'risi o'qish orqali ingliz tili yoki koreys tilidan IELTS yoki TOEFL sertifikatini olib kelsangiz bo'ladi. Akmal Begimov, assalomu alaykum aka, rahmat, mazza zo'r, Xudoga shukr. Vatanga Xudo xolasa qishda borish niyat bor, lekin ko'ramiz. Vaziyatga qaraymiz, cho'zilib ketishi ham mumkin. Vizaga erishishni yo'li shu eng oson yo'li o'qish sohasi bo'yicha kelish. Buning uchun sertifikat olish kerak ingliz tili yoki koreys tilidan. Repetitorlarga borib so'rasanglar, o'quv markazlariga tushuntirib berishadi. Koreyada to'g'ri kursi hozir
Ne için tursan burada? 108 mi yok ki 109 mi var? 108 yok ki 109 mi var burada? Şuna atrafı da. Hava Özbekistan ile değerli bir hıl fakat az yine sıkırak bizde hazır. Davlat kursida bankda hisobi bo'yicha, masalan, biznesmenlar aytmoqdan, bank hisob bo'yicha 1133 won ekan. 1 dollar 1133 won. E? To'g'rimi aytaman? O'zgarib. Avazbek Abduvohidov, ha, shu 1103 yoki 1134. Ana ma'lumotimga ko'ra shunaqa ekan. Eh, xudo xolasi. O'zbekistonga borganda, xudo xolasi, o'zim bitta seminar qilib, kimda qiziqtirgan savollar bo'lsa, qo'ldan kelgancha bitta seminar qilib tushunchalar bermoqchiman. Baribir to'g'risi men o'zim o'qishga kelayotganimda ham Nukatliklerge salam, assalamu alaikum aziz Ratayf İslam, assalamu alaikum. Aka, yoki aka, yoki aka, doğrusu bilmadım yoshi izi Şahir güvence şahırda mı hazır? Instagram'da Kore yangilikler grupası yok, asosan Kore'de yangilikler, Telegram'da yoki Facebook'da okuyma. O'qishlar zo'r, Xudoga shukr. Islomjon, rahmat. Xudoga shukr. O'z yaxshimisiz, sizlar o'qishlar hammasi zo'rmi? Ikki g'ib bilan to'g'risi olmaydi, bakalavrga olmaydi. Uch g'ib bilan oladi, eng kamida ikki g'ib bilan podkursga kelishyapti hozir. Kelishyapti hozir. Zo'r TV profilidan. Yangi kanal to'g'risi boshida videolar qilaveramiz. Sekin-sekin boshlanib ketar ekan, mana to'g'risi. Boshda kanal yurmayotganda juda ham ruhiyat tushib, qiziqish sal kamaygandi, lekin shu obunachilarim kundan-kunga meni qo'llab-quvvatlar. SMS'lar yozib, harakat qilavering, harakat qilavering deyishdi mana. Xudoga shukr, hozi yomon bo'lgan yo'q. Rahmat. Aziz Qaratoy, sizga ham ishlarga, o'qishlarga hammasiga omad. Sog' bo'ling. Bo'ldi, Avazbek Abduvohidov qidirib ko'ramiz, xudo xolasa obuna bo'laman. Angliyalar to'g'risi menga ham kerak. Asosan Facebook bilan Telegramni ko'rib boraman. Koreyada yangiliklar o'zgarishlardi. Xudo xolasa aloqaga chiqaman. Mayli shu joyda live videomni yakunlayman. Barchalarga rahmat kattakon.